Gemorroy jarrohlik amaliyotisiz davolashga imkoniyati bor desam, ishonasizmi? Ya xullas, menga xo'jayin mehnat ta'tili berasiz. Charchab ketdim. Voy, malaka topkur, na o'tirib ovqat yeya olmayman, na hojatxonada o'tira olmayman. Ishonmaysiz, uyimga piyoda ketyapman mashina haydamayotganda. Azoblanib ketyapman. Borib operatsiya qildirib keling. Tushunmadim, qanaqa operatsiya o'zi? Gemoroy xo'jayin, gemoroy. Shundoq og'ridi. Chidolmayapman. Mana buni ol. Nima bu? Gemoboks? G'az kelaman. Xo'jayin, O, kirtagansiz. Yana ariza topshirib, yana bosh xotirgan keldingmi? Nuqul ustida ko'rganingiz kunga hammasi yaxshi. Sizga ham, bunga ham. Asosiy davolanishga gemoboksni qo'shgandim, foydasi kuchliroq bo'ldi. Tezroq yaxshi bo'ldim. Ma'lumot berib turing, man pastda choy damlab turaman. O'zbegim xalqi biram andishali. Gemorroydan aziyat chekayotgan bo'lsa ham shifokorga borishga tortinishadi yokida jarrohlik amaliyotini qildirishga yuragi dosh bermaydi. Men endi sizga hech qanday jarrohlik amaliyotlarisiz gemorroydan qutulish yechimi bor desam ishonasizmi? Aynan Stop Gemorroy Gemobox orqali. Bu mahsulotimiz Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan, tarkibida tuyani o'rkachi, g'oz yog'i, undan tashqari asal propolislardan tashkil topgan. Asal propolisi 5000 yil oldin Misrda o'ylab topilgan. Aynan shu mahsulot orqali bugungi kunda 135 mingdan ziyod inson gemorroydan xalos bo'lishiga o'z samarasini va o'z kuchini ko'rsatdi. O'zingiz va tanishlaringizdagi gemorroy kasalligini davolashga yordam bering.